Salom, hurmatli o'rganuvchilar. Bugun sizlar bilan Python tilini, ya'ni Python tilidan foydalanish uchun kerak bo'ladigan Python dasturini o'z kompyuteringizga qanday qilib o'rnatishni birga ko'rib chiqamiz. Bugungi videomizni Mac OS'lar uchun qanday o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Keyingi darslarimizda Windows uchun ham qanday o'rnatishni ko'rsataman. Xo'p, agar siz MacBook da bo'lsangiz, terminalni ochib oling. Terminal oynasida Python dasturlash tili yoki Python kompyuteringizda o'rnatilgan yoki yo'qligini oldin tekshirib ko'ring. Misol uchun Python deb yozsangiz, buni men sal kattaroq qilib ko'rsatay. Hop, Python deb yozsangiz, Pythonni shunday ko'rsatadi. O'rnatilgan bo'lsa, shunday yozuv chiqishi kerak yoki Python 3 deb yozsangiz ham, agar Pythonning 3-versiyasi o'rnatilgan bo'lsa, uni 3-versiyasini o'rnatilgani haqida xabar chiqadi. Bundan oldin Python deb yozgan edim va uni 2-versiyasi o'rnatilgani haqida xabar chiqqan edi. Lekin ba'zan agar faqat Python 3 o'rnatilgan bo'lsa, Python 3 deb yozishga ham hojati yo'q. Shunchaki Python deb yozsangiz, Python 3-versiyasini ko'rsatadi. Lekin menda hozir Python 2 va Python 3 o'rnatilganligi sababli ularni farqlash uchun shunda Python 2-versiyasi uchun, Python 3, Python 3-versiyasi uchun shunday alohida yozish kerak bo'ladi. Agar o'rnatilmagan bo'lsa, kompyuteringizda Python o'rnatilmagani haqida xabar chiqadi. Agar shunday holat va Google'da Python download deb yozsangiz, Python saytiga borasiz. Python saytida download qilib olishingiz mumkin. Agar mabodo siz Linux foydalanuvchisi yoki boshqa operatsion tizimlardan, misol uchun Windowsdan foydalansangiz, shu yerda Windows uchun shunday download qilish mumkin bo'lgan tugma chiqadi. Bu yerda hozir men Mac OS ishlatayotganim sababli bu yerda to'g'ridan-to'g'ri shu yerdan ko'chirib olsam bo'ladi. Yoki siz Pythonning oxirgi versiyasini ko'chirib olishingiz hojati yo'q. Misol uchun agar siz Windowsda foydalanayotgan bo'lsangiz, boshqa versiyalarni ham ko'rishingiz mumkin. Misol 3.9 yoki 3.8 yoki 3.7 va albatta Windowsda 64 bitlik yoki 32 bitlik operatsion tizim ishlatishingizga qarab ularni ko'chirib olishingiz kerak. Misol Windows 32 bitlik Windows ishlatib turib, 64 bitlik Python yoki 64 bitlik Windowsdan foydalanib turib, 32 bitlik Pythonni ko'chirib olmaysiz. Albatta o'zini operatsion tizimingizga uchun mo'ljallangan Pythonni ko'chirib olishingiz kerak. Windowsda shu yerda Windows installerni ko'chirganingiz ma'qulroq. Hozirgi holatda downloadsga kirib, Mac OS uchun mo'ljallangan oxirgi versiyani ko'chirib olamiz. Bu dasturni ko'chirib olganingizdan keyin o'rnatishni boshlang. Davom ettirish tugmasini bosish orqali dasturni kompyuteringizga o'rnatib olasiz. Albatta, o'rnatayotganingizda ma'lum miqdorda xotirada, kompyuter xotirasida yetarli joy bo'lishi kerak. Agar o'rnatayotganingizda ba'zan passwordni so'rash mumkin. Albatta, o'rnatish ma'lum bir vaqt oladi. Sabrli bo'lasiz. Agar Python dasturlash tili kompyuteringizga muvaffaqiyatli o'rnatilsa, shu yerda bu haqda xabar chiqadi. O'rnatilgani haqida bu oynani yopib, yana terminalga boring. Python deb yozib ko'rsangiz, endi menda 2 ham o'rnatilganligi sabab 3 deb yozyapman. Agar sizda 2 o'rnatilmagan holatda o'rnatsangiz, shunchaki Python deb yozsangiz menimcha yetarli bo'ladi. Python deb yozganingizdan keyin shunday o'rnatilgani haqida xabar chiqadi. Buni qayerdan bilishingiz mumkin? Agar Pythonda o'rnatilgan bo'lsa, shunday 3 ta belgi paydo bo'ladi va bu belgilar shu Pythonga bog'langaningizni, ya'ni Pythonga ulanganingizni, ichida turganingizni ko'rsatadi. Buni tekshirib ko'rish uchun print deymiz. Hello deb yozib ko'ramiz.
va bu so'zni qo'shni ochida yozib, print qilib, helloni chop qilib ko'rsak, ya'ni print qilib ko'rsak, hello degan yozuv chiqadi. Yoki A ni birga tenglashtiramiz, Bni ikkiga tenglashtiramiz va Cni A qo'shilgan 1 deb B deb ko'ramiz va Cni tekshirib ko'rsak, mana javob 3 deb ko'rsatadi. Demak, Python, ya'ni Python kompyuterimizga yaxshi o'rnatilgan hammasi joyida. Va Python dasturidan chiqib ketish uchun exit deb qavs ochib yopsangiz, enterni bossangiz dasturdan chiqib ketadi. Mana hurmatli o'rganuvchilar, Python dasturlash tilini kompyuterimizga o'rnatib oldik. E'tiborlaringiz uchun rahmat.